Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Barchangizni Qurbon hayiti ayyomi bilan muborakbod etaman. Bugungi уголок imiz раскладной bo'ladi. Materiallari o'sha trendga chiqqan Teddy materialida, сиденья lari 40 плотность резиновый porolonlar qo'yilgan, tumbalariga 32 плотность qo'yilgan. Bu уголок imiz razmeri buyurtmachimizni заказ iga binoan uzun tarafi 3,20, kalta tarafi 2 metr qilib yasab berdik. Stollari MDF dan, o'ta chiroyli holatda, eniga 90, uzunligiga 1,90 bo'ldi. Уголок imizni orqalari har doimgidek o'zini materialidan qoplangan. Materiali ham sifatli material bo'lgan. Yonboshlari mana chester holatda tortilgan. Bu уголок imizni O'zbekiston bo'ylab доставка si ichida 7 700 000 so'mga qilib beramiz. Yog'ochlari 100% сосна dan, раскладной holatlarni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishinglar mumkin. O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyatga доставка xizmatlari bor. Murojaat uchun 93lik 787 72 77 nomerlarga telefon qilaverasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar uchun doimo xizmatdamiz.